Hello YouTube ahli, sizlar bilan Jasur Uz. Sizlar bilan bugun uyimni tanishtiraman. Qanday bo'lmasam ketyu. Uyim g'alati, ko'rib turibsizlar. Tepasi loy. O'zi daraxtdan. Umid qilamanki, yaxshi chiqqan bo'lasizlar. Bir o'rtog'imning ukasi bor. O'shani xonasi mashhurek. Divan qo'yilgan, yaxshi bedrock. Bedrock deyman. Сундук mi nima edi? Ishqilib. Вообще yotoq g'alati. Bu oddiy Minecraft. Hali world block. Bet haligi joy qumga chiqib ketadigan o'ynoqlargacha bor. Bet Elshod aka, o'rtog'im Elshodbekniki. Bet o'zimniki. Yer tili bor. Hozir ko'rsataman. Kiramiz, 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 kiramiz. Tez obuna qo'yinglar. Mana. Mana shuncha narsa bor hammada. Menda ham bor. Xavotirlanmanglar, re. Mana meni uyim. Mana uyim. Pastda nima bor desalaring. Bet Mustafo ukamni bunaqasi edi. Yaxshi bitmay qolgan. Shuning uchun obuna qo'yasizlar. Tushundilaringmi? Mana uyimni ko'rsatdim. Obuna qo'yish esdan chiqmasin, a? Do'stlarim. Mana bu yerda chorvoq bor. Ekkan narsalarim o'sib qolibdi. Mana qo'yibman. Tushib ketyapman. Yordam. Haqiqatan sizlar yordam berasizlar. Xuddi yordam desam yordam beradiganlarga o'xshab. Hozir ko'rish shunday yasasa bo'larmikan. Hozir do'stlar. Xayr do'stlar, mana men uyimni ko'rsatdim, yasasa bo'larkan. Bo'pti, xayr. 1 2 3 chorakam ketyapti, 4 5. Xayr.